Allah subhanahu ve taala bendelerige farzand berişliydi haqida oyatda keltiradiki astagfirullah billah yahabu limen yasha'u inasa xohlagan bandasiga Alloh taolo qiz beradi. Yahabu limen yasha'u zukur va xohlagan bandasiga Alloh taolo o'g'il beradi. Shu joyda mana bandasiga farzand berishlikda qiz boladan boshlayapti desa, chunki qiz bola rahmat, o'g'il bola ne'mat ekan. Alloh taoloning rahmati ne'matidan ko'ra ustun ekan. Shuning uchun birinchisida rahmatdan boshlayapti. Alloh taoloning rahmati qaysi bir bandaga tushsa, do'zax o'ti xorab. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, kimni 3ta qizi bo'lsa, unga chiroyli ism qo'ysa, odob bersa, tarbiya qilsa, loyiq o'ringa turmushga beradigan bo'lsa, jannati bo'ladi. Bir sahoba turib aytdilarki, "Yo Rasululloh, 2ta qizi bo'lsa-chi?" dedilar. "2ta qizi bo'lsa ham" dedilar. Bir sahoba aytadilarki, "Bittachi degani uyatdim" dedilar. Ya'ni bitta bo'lsa ham. Qiz bola otaga mehribonroq bo'lar ekan. Ota bolada ham, o'g'il bolada ham mehr bo'lar ekan u, lekin qiz bolaning mehri boshqalardan ko'ra otaga ko'proq bo'lar ekan. Dunyo hayotida biror bir ota yo'q ekanki, shu qiz bemor bo'lganda o'zi farzandi, ya'ni qizini peshonasiga qo'li tegmagan ota yo'q ekanda. Albatta mehribonligi shu darajada mehribonki, mana hayotiy voqealarda ko'p holatlarda bir shirinlikni o'g'ilga beradigan bo'lsangiz, bering desangiz, zo'rga uzatsa, qiz bolaga bersangiz, yedirmaguncha qo'ymaydi. O'g'il bolaga dichi bering desangiz, zo'rga dichi sindiradi yo o'zi yeb qo'yaveringiz, og'ziga soladi. Qiz bolachi desa, birinchi dadasiga beradi, yin deydi. Yana boshqa mehrlarida mana nimasida 99-yil yili o'sha madrasani bitirib bir masjidga imom bo'lib masjidga ko'chalar orqali velosipedda borardim. Bir ko'chada bir majruh nogiron bir aka aravachada o'tirardi, yonida bir 4 yasharcha qiz aravachani g'ildiragiga tosh qo'yilgan. Aravachani bo'lsa ushagichidan ushab hali qizcha qarab turardi. U o'sha qizchani dadasi edi. Ko'chani tomosha qilib tursin deb ko'chaga olib chiqib qo'yishgan va qizchaga tayinlashganki, agar aravachani ushab turmasang, aravacha yurib ketsa, dadayini mashina bosib ketadi deyishganligi uchun 10-15 ta bolacha nariyoqda o'yin o'ynayotgan bo'lsa, qarab-qarab qo'yardi-yu, lekin o'yinga borib qo'shilmasdi-ki, dadamni aravachalari yurib ketsa mashina urib yuboradi. Agar aravacha yurib ketsa, u qizcha to'xtatolmaydigan darajada. Lekin tosh qo'yib aravachani ushatib qo'yishganligi uchun ushab turardi. Qachon o'tyasam tushib aka bilan so'rashib qizchaning boshini silab o'tardim. Bir kun haligi aka vafot etdi. O'sha ko'chadan yana o'tyasam hali qizcha yig'layaptiki, o'rtoqlarim meni yetim deyishyapti, dadang yo'q deyishyapti. Agar dadam o'lgan bo'lsa, aravacha uyimizda turibdi-yu. Agar dadam o'lganda aravachamizni olib ketishgan bo'lardi. Dadam o'lgan yo'q, mehmonga ketganlari deyapti. Ha, mehmonga ketganlar deb u qizchaning ko'nglini ko'tarib bir ikki marta shu gapni gapirdim. Bir 3 yil, 4 yil o'tdi-yu, hali qizcha endi maktabga bordi. Bir kun o'tyapsam, hali qizcha to'xtadi. Qori tog'a bir savolim bor. Tushib, "Ha qizim" deb boshini silab, "Nima savolingiz bor?" desam, "Inson o'lsa qabrga qo'yish qayerda chiqqan?" dedi. "Nimaga bunaq deyapsiz?" desam, "Agar inson o'lsa qabrga qo'yish bo'lmaganda, biz dadam vafot etganlarini bildim. Uyga olib kirib qo'yardik, sog'inganimda kirib betlardan o'pib chiqardi. Qabristonga ayam bilan boryapman u, lekin dadamni ko'rmayapman dadamlar" deyapti. Farzand ekanda, farzandga u ota nogiron bo'lsin, majruh bo'lsin,
kambag'al bo'lsin, boy bo'lsin, o'rtaxol bo'lsin, farzandga ota ekanda. U otani endi u aytayaptiki, qani edi qabrga qo'yish bo'lmas edi deyapti. Siz bilan biz o'g'il bolamiz u birortamizni xayolimizga shu fikr kelganmi? Hatto mana keltiriladiki izakalatil qiyama vaqtiki qiyomat kuni bo'lib bandalar taroziga kelganda bir bandani tarozini oldiga olib kelinadi. Savoblari savob pallasiga, gunohlari gunoh pallasiga qo'yilib Alloh taolo hukm qilar ekanki, savobidan ko'ra gunohi ko'p bo'ldi, do'zaxga hukm qilindi, falonchini o'g'li falonchi do'zaxga desa butun mahshargohga e'lon bo'lar ekan. Shunda mahshargohni larzaga keltiradigan ovoz kelar ekanki, yo Hannon, yo Mannon, yo Zal Jaloli va Ikrom, bu meni otam bo'ladi, ey Alloh hukmni to'xtat, bu meni otam bo'ladi, ey Alloh hukmni to'xtat deb turib olar ekan. Shunda Alloh taolo hukmni to'xtatinglar, tarozini oldiga qaytaringlar va u yig'layotgan ayol bilan tarozini orasiga yo'lak ochinglar. Ayol tarozini oldiga kelar ekan, otasini bu tarafdan qaytarib olib kelishar ekan. Allohga ayol aytar ekanki, Alloh, bu meni otam bo'ladiki, men dunyoga kelganimda qiz ko'rdim deb xafa bo'lmagan. Bu meni otam bo'ladiki, qiz ko'rdim deb ayamni xafa qilmagan. Bu meni otam bo'ladi, men dunyoga kelganimda qiz ko'rsa-da o'g'il ko'rgandek xursand bo'lgan. Menga chiroylik ism qo'ygan, odob bergan, tarbiya qilgan va meni soliha qilgan va meni loyiq o'ringa turmushga bergan. Shu amallarni, mendagi amallarni hammasi shu otam tufaylidan. Ey Alloh, shu otamni qancha jannatga kirishlikka sabab bo'ladigan savob ketadigan bo'lsa, men berib olaman, beraman deb turib olar ekan. Shunda Alloh aytar ekanki, ayolni savobidan olib otasini savobiga qo'shinglar. Savoblar qo'shilib, qo'shilib Alloh aytar ekanki, hukm o'zgardi. Bu insonga endi jannat muborak bo'lsin. Shunda Alloh taolo qizga qarasa, qiz jannatga teskari bo'lib turgan bo'lar ekan. So'rar ekan, "Ey bandam, nimaga jannatga teskari bo'lib turibsan?" desa, o'zi jannatga kirishlikka ishtiyoqi bo'lib turib, majburan otasiga savob berganga o'xshab qolmasin, shuning uchun teskari bo'lib turibman desa, Alloh taoloning rahmati mavj urib aytar ekanki, bir banda bir bandaga savobini berib tursa, men ularni robbisimanku, olib kirik o'sini ham jannatga deb olar ekan. Atrofda ovoz kelar ekan, yo Hannon, yo Mannon, yo Zal Jalol va Ikrom, qani edi meni ham o'g'il farzandlarimni qiz bo'lganda edi. Chunki otalarni yoqasidan o'g'il farzandlar ushab, agar otam namoz o'qishni o'rgatganda men namoz o'qirdim, agar yaxshilikka boshlaganda, yaxshilikni o'rgatganda, o'zi o'rnak bo'lganda men yaxshi inson bo'lardim. Shu meni yomon bo'lishimga, gunohkor bo'lishimga shu otam sababchi deb otasini yoqasidan ushlab turganlar dod tirkanki, qani edi sani o'ningda qiz bola bo'lganda edi, soliha bo'lganda edi, bugunlik kunda men do'zaxdan omonda qolardim deb yig'lar ekan. Ayol kim desa, ayol bu bizi opamiz, singlimiz. Dar haqiqat opamiz, singlimiz ayoldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytlarki, jannatda bir daraxt bor, tanasi jannatda, tomiri dunyoda. Kim agar uni tomiriga chirmashaydigan bo'lsa, jannati bo'lmasdan qolmaydi. Sahobalar aytdilar, otamiz, onamiz fido bo'lsin sizga yo Rasululloh. Tanasi jannatda yu tomiri dunyoda bo'lgan u daraxtni nomi nima dedilar? Silai rahim dedilar. Ya'ni opa singil aka-ukalardan hol ahvol so'rashlik dedilar. Keltiriladiki, kimiki opasi yoki singlisini ziyorat qilishlik maqsadida hovlisidan chiqsa, yerga oyog'ini qattiq bosmasin, to opasi yoki singlisinikiga borib uyga qaytib kelguncha. Nimaga deyilsa, chunki u niyatiga qarab farishtalar uni oyog'ini ostiga qanotlarini sop turadilar. Agar oyog'ini yerga qattiq bossa, farishtalarning qanotiga og'
azor berib qo'ymasin dedi. Ziyorat qiluvchi yerni bosmasdan farishtani qanotini bosib borib ziyorat qilib kelar ekanda. Agar bir aka yonki bir uka bir ko'chadan o'tsa-yu, o'sha ko'chada opa yonki singil yashasa, shu hovlida meni opam yonki singlim yashaydi deb o'ng qo'li bilan ishora qilsa, o'ng qo'liga do'zax xoram, chap qo'li bilan ishora qilsa chap tarafiga, butun tanasi bilan ishora qilsa butun tanasiga do'zax xoram deyilgan. Agar bir aka yonki uka opa yonki singilni ziyorat qilishlik uchun uydan chiqadigan bo'lsa, har bir bosgan qadamiga cennetten bir bina kurular ekan. Ve her bir basken kademige 20 de savabı yazılıp 20 de günahını keçirirler ekan. Kaçan geç orduysa barıp üyüge kaytıp gegini geç olur. Lekin şu narsa kıyametge yakın adamlarının arasından yukalar ekan. Körüşmeydi biz körüşedi marasımlarda toy toy çoğlarda körüşeydi yan bu kalar ekan. Kas kılıp, opamadı, sinim edip ziyaret kılıyıcılar kemayıp kalır iken de. Bu kıyametli yakın koyanlığını alameti iken. İnsanlı takdiri ruhu yaratılışlıgiden 40 min yıl olduğunu yazılırken. Allah Ta'ala kalemi yaratıp, varagdi yaratıp, kalemge buyurdu ki uktub yaz dedi. Kalem bu ise, ey Rabbim nümeni yazıyor dedi. Allah Ta'ala aytti ki, meni ilmimdeki dünyaya keledigan insanlarının takdirini yazdı. Kalem yazdı, kalem kütarıldı, varak kurudu. Şu takdirat uzgarmaydı, illa megerem uzgaradı. Duamınen şu takdirde uzgartiredigan dua sahibi sahabelerden biri opayanki singil ekendi. Keltiriledi ki bir bemorlik yetgan shayx hiç bir doğru darmon tabib davosini topolmay endi Allohga yuzlandim. Sabab shu ekan meni Allohning huzuriga borishga deb Allohga tavakkal qilib yotsa o'g'illari qo'shni qishloqda bir tabib bor ekan tomirini ushab turib davo qilar ekan. Ko'pchilik davo topdi. Otasiz ham oboramiz deb turib olishdi. Zambarga solib oborsa tabib tomirlarni ushab turib bu kasallik o'tib ketib qopti. Uzog'i 3 kun umringiz qopti. Endi sabr qilib, istig'for aytib, zikr, tasbihlar aytib, qazo namozlaringizni o'qib, qo'ni qo'shnilardan rozi rizochilik so'rab, Xudoga qarab turaverasiz uzog'i 3 kun debdi. Xo'p, uyga olib kelishgandan keyin zikr, tasbih, istig'forlarda aytib, qazo namozlarda ado qilib, qo'ni qo'shnilardan rozi rizochilik so'rab, bittagina singillari bor ekan, shu singilni ham bir ziyorat qilib qo'yay deb singilni ko'rgani boribdilar. Singil bilan suhbatlashib, didorlashib qaytayotgan paytlarda singillari duo qildiki, Alloh, shu akamda otamni siymosi bor. Akamni ko'rsam, otamni ko'rgandek bo'laman. Şu akamni bir necha yildan beri bemorligi bor. Ben senden yolvarıp sorayman ki şu akamga şifo bergin deb yig'labdi. Uyga qaytib kelib, yana qazo namozlarini o'qib, zikr tasbihlarini aytib turib, bir kun o'tibdi, ikki kun o'tibdi, bir oy o'tibdi, ikki oy o'tibdi, uch oy o'tib, tabibni oldilariga olib boringlar-chi desa, olib borsa, tomirlarini ushab turib, dardingiz, kasalingiz tugabdi, shifo topibsiz. Qanday dori ichdingiz? Dori ichganim yo'q. Biror tabibga bordingizmi? Ha, yo'q. Siz aytgandek, rozi rizochilik so'radim, qazo namozlarni o'qidim, zikr tasbihlar aytdim va bir donagina sinim bor edi, shu sinimni duolarini oldim deganlarida shu duo sababidan Alloh sizga shifo beribdi, endi uzoq yashaysiz degan ekan. Biz duoni qayerdan oxtaryapmiz? Bir eslaylikchi. Duası icabet bo'lgan zotlar turib biz qayerdan oxtaryapmiz? Opamiz sinimiz bo'lgan bo'lsa biz qachon bir uyimizdan qas qilib bir ziyorat qilaydik? U bizi yuzimizda otamizni ko'rinishi chiqib qolganligi uchun yoki
oğul kız farzandlarının orasında bana mani akam var ya ukam var mani keldi degan bir xursandchiligi bo'lar ekan. Bir joyda shu oqibat haqida gapirsam bir opoqi uyga kelibdilar. Bir 75 yillar chamasida. Haligi opoqi aytadilarki yosh paytimizda otam vafot etganlar. Men va singlim qolgan. Onamiz yolg'izlik bilan bizni voyaga yetkizdi. Singlimni yaxshi hovliga turmushga berishdi. Boy xonadonga. Men o'rta hol uylandim. Onam vafot etdilar. Shu singlimni ko'yni o'ksib qolmasin deb har juma ziyorat qilishlikni qasd qildim dedilar. 35 yil ziyorat qilibman dedilar. Oborganim 2 dona yog'siz non dedilar. Qachon ziyorat qilsam keyin xotirjam bo'ldim, jicha kechiksa ichim g'ash bo'ladigan bo'ldi dedilar. 35 yil deganda ichimga bir g'ashlik kirdiki, sen oborgan bu nonni yemaydi, chunki dasturxonida patiri bo'lgan, bulichkasi bo'lgan, asali bo'lgan, shakari bo'lgan, shokoladi bo'lgan, bo'rsilloq nonlari bo'lgan inson shu sani oborgan yog'siz noningni yeydimi? Yo qo'li qo'shnisiga beradi, yo moli qo'yiga beradi degan g'ashlik kirdi-yu, keman quruq boraman deb bir juma quruq bordim. Gap-gapga qo'yishmas ekan. Xijolatchilik. Bir juma oralatdim, keyin 2 juma, keyin 3 juma, keyin 1 oy, keyin 2 oy, keyin 3 oy, keyin yil marosimlarda ko'rishadigan bo'ldi. Singlim zorlanadigan bo'ldi. Aka o'rganib qolgan ekanman-da. Endi siz qaridingiz, men sizni ziyorat qiladigan bo'lganimda shu ayaq qurg'ur yaramaydi-da. Har kuni borib ko'rgim keladi. Chunki sizni ko'rsam otamni ko'rgandek bo'laman deb zorlanadigan bo'ldi. Men ham xo'p-xo'p deyman. Bir kun uyda o'tirsam dedilar, jiyan mashinada kelib qoldi. Tog'a-tog'a onamni mazalari qochib qoldi. Sizni so'rayaptilar. Boror, men o'zim boraman. Ataylab mashinada keldim, ulgimay qolishingiz mumkin, yuring. Men senga nima dedim? Velosipedda boraman, boror deb jo'natib yubordim. Orqasidan velosiped meni bordim. Hovli eshigi ochib, kirib borsam ro'para eshigi ochib dedilar. Kirib boryapman. Kelinlar, nevaralari, qizlari, o'g'illari atrofida singlim haqiqatda bemor. So'rashib, hammalari bilan so'rashib bo'lgandan keyin ishora qiluvdi, chiqib ketishdi. Aka, sizni chaqirganim malol kelmadimi? Ha, yo'q. Ko'rgim kelib qoldi-da. Umrim bilmayman qancha. Lekin yaqinga o'xshaydi. Otamni didoriga to'ymagan edim. Chunki yoshligimda o'tganlar. Sizi ko'rsam shu otamni ko'rgandek ko'nglim to'ladi. Shu oxirgi nafas, oxirgi holatimda sizda yuzingizni ko'rsam deb chaqirtirdim-da. Bir narsa so'rasam maylimi? Ha, mayli, so'rang. Hali 2 dona non olib kelardingiz-ku. Ha. Shu nonni o'g'limga ham bermay, qizimga ham bermay, kelinimga ham bermay, erimga ham bermay, nevaralarimga ham talashsa ham bermay, akam olib kelganlar deb ehtiyot qilib yeridim. Suv qochib qolsa pichoqda kertib, suyuq ovqatga qo'shib yeridim. Agar shu nonni olib kelgan bo'lsangiz, bir to'rg'am bering, shu tilimni uchida shuni ta'mi kelib qoldi-da dedim. Hozir dedim-da dedi tashqariga chiqib. İçimden bir yığı geldi ki, ablak, seni bu noniyini, sen yoksuz non deyip, malıya veredi, kuyuya veredi, koru koşnusuya veredi deyip, şunca yıl sen şu noniyini zor kıpsan. Bu bolsa hiç kimge vermeye özü yereken, ihtiyat kılıp, suyu kukatke koşu yereken. Ablak deyip, uzun uzun hakaret kılıp, olaydıgan cayımge varım, nonda alıp, şaşılıp, kesem kovlede yığı çıkıp durup dedi. Domla endi nima qilaman? Dar haqiqat bir o'ylab ko'radigan bo'lsak, bizi opa singillarimiz ham bizi bu narsamiz uchun masakandi. Otani siymosi bo'lganligi uchun, otasini ko'rgan deb xursand bo'lganligi uchun. Endi qarayki, duosi ijobat bo'lgan, gunohlarimizga kafforat bo'ladigan, do'zaxdan farda bo'ladigan bu opamiz ekan, singlimiz ekan u, biz qanchalik ularni qadrlayapmiz.
Ayol kim desa, ayol bu biz. Ayol bu bizi onamız. Onamız ayoldu. Kimidir kızı, kimidir opası, kimidir sinisi, siz u bizdik odam mı bo'lsa onasi. Onalar hayotlari bor, o'tganlari bor. Alloh taolo kalomi qadimisinda marhamat qiladiki, Estaizu billah va qodo robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Hukm qiladi Alloh o'ziga yana ibodat qilishlikka. İbadet deganda iman, namaz, roza, zakat, hac kirsa şu ibadet maqomi martabasiga yetiştiryapti ota onaga yaxshilik qilishlik. Bir o'ylab ko'raylikchi, onamizga Alloh taolo taqdir qilgan yaxshilikni biz qilyapmizmi? Biz uchun 9 oy homilador bo'lgan, to'lg'oq mashaqqatini totgan, dunyoga farzand keltirayotganda 100dan oshiq tomiri uzilgan. Ölesen şu bananı tuksin dese, ölsem öyle şu bala dünyayı kesin deyip, dünyaya keltirgen anamızga kendi yakşılık kılıyoruz. Anamızı kırın ki, biz dünyaya kegende oğul gördüm deyip, bütün ağrıgı meşakkatlarını unutup, üyüge bosa mağrurana kütarıp kegen. Şu bilen kutulup komestan belki keçeleri bilen etrafımızda fervana bugen. Yemeği yedirip, kimeği giydirgen, keçeleri çıraylı cay sasa da yığlap farzand yığlap kosa, beşiydi asılıp, yüzünü bosa, beşiydi soğuk tahtasıge, yüzünü koyup tan attırgen, onamızge kançalı yakşılık yapmış. Onamız dünyaya gelip, nimani kör yap diyor ve nimani kürset yapmış ve nimani kürsettik. Ustozimiz alayhi rahmat aytardilar ki, bir yosh musafidlikka yetganda onalar qarab, sochlariga oq tushib, bellari bükülüp, tishlari farzand ko'p tuqqanidan tishlari tökelib qolganda bir onaga erkalanib, onajon, insonning taqdiri qaytarilmaydi-yu, agar taqdir qaytariladigan bo'lsa, sizga tanlashli huquqi berilsa, erkak bo'lib dunyoga kelasanmi? Ayol bo'lib dunyoga kelasanmi deb so'ralsa, siz nimani xohlardingiz deb so'rab ko'ring dedilar. Nimaga desa, agar siz onangizga qilgan xizmatingiz, muomilangizga qarab turib, ona aytar ekanki, yana ayol bo'lib dunyoga kelishga, yana otangizga turmushga chiqishga va sizdek farzandga ona bo'lishlikni xohlaymandir. Agar muomila chataq xizmat chataq, farzand o'zini yaxshi ko'rgan, ko'rgan bo'lsa, u ona aytar ekanki, erkak bo'lishni xohlaymandir kanda. Chunki sizdek farzanddan men nima ko'rdimdir? O'zingizni yaxshi ko'rsangiz, o'zingizni kiyintirsangiz, o'zingizni yasasangiz, o'zingizga yaxshi imorat qursangiz, o'zingizni xotiningiz, o'zingizni farzandingizni erkalatsangiz, u biror marotaba farzand bo'lib meni erkalatdingizmi yandir kanda. U onaga farzand men nima bo'lsin farzand ekanda. Mana bizlarda bir hasad bor. U hasad qanday hasad deyilsa, onam, otam akamni, ukamni yaxshi ko'radi. Toparmanini, tutarmanini yaxshi ko'radi. Uyga toshuvchisini yaxshi ko'radi dedi. Ha biz nima toshmayapmiz? Biz nima topmayapmiz? Nima biz jinnimizmi? Nimamiz majruh bizmi? Yo'q. O'zimizni yaxshi ko'ramiz xolos bitta. O'zimizga kerak bo'lsa nima qilsa qilyapmiz. Lekin onamizgachi? Onamizga nima qilyapmiz? Bir onadan so'rashdi-da, qaysi farzandingizni yaxshi ko'rasiz? Ona aytgan ekan, kichigini katta bo'guniga cho'r, kasalini tuzalginiga cho'r, safardagisini keginiga cho'r, hammasini o'lgunimga cho'r degan ekanlar. Onalarni qarangki, dunyoga farzand keltirgan ona borki 3 xil bo'ladi debdilar. Bir xil ona bo'lar ekan, gapirguvchi bo'lar ekan, gapirib tashlar ekan.
gapirishligi siz u bizga minnatga o'xshab bo'lar ekan. Lekin u o'zidan o'tganini o'zi bilib turib gapirar ekan. Mana misol qilsak, bir ona, hamma ona u osonlik bilan farzand dunyoga keltirmaydi. Homiladorlik, boshqorong'ilik, o'lim bilan olishib dunyoga farzand keltirsa-yu, farzand onaga bemehr bo'lsa. Ona qo'ni qo'shnilarni farzandidan ko'rayotgan mehrni qo'shni qo'shnilar onalarda ko'rsa-yu, o'zini farzandidan ko'rmasa. Aytar ekan, o'g'lim, nima qilib qo'yyapsan sen meni uchun? Sandek o'g'li bo'lib turib, meni qara ustu oshimmidir ekan? Meni qara libosimmi? Meni qara taomimmi? Sen ham farzand bo'lib biror marotaba bosh oyog'i ustu osh qilib berasanmi? Sen ham biror marotaba bir shirin narsani ilinib, onajon shuni yeying deb ilinasanmi? Sana qaray o'sha. Seni ben dünyaya keltirganimda osonlik bilan dünyaya keltirmaganman. Qiynalib dünyaya keltirganman deb qilgan hamma gapini gapirar ekandi qilig'ini. Sen ince bo'lgansan, sen u bo'lgansan, endi meni kuydirishingni qara deb gapirib tashlar ekan. Bu onadan qo'rqar ekan farzandlar. Nimaga desa, gapiradi onamdir. İxtiyoriy majburiy qilar ekan ilojsiz. Lekin ikkinchi xil ona bo'lar ekan. Bu ikkinchi xil ona yuvosh bo'lar ekan. Yuvoshligi gapirmas ekan. Lekin ona u, lekin uni qalbi bor u onani. U yuvosh ekan deb ko'p farzand uni behurmat qilar ekan. O'zicha hurmat qilayotganga o'xshar ekan u, lekin behurmat qilib tashlar ekan. Ona kutar ekan nimani? Qo'ni qo'shnilaridan farzandlari onalariga qilayotgan xizmatni u ham farzandidan kutar ekan. Nima uchun? Chunki u onalikni xizmatini qilib oldi. Chunki boshqa onalar nima bergan bo'lsa, uni ham berdi. Qo'lidan kelgancha oq sutni berdi. Kechasi bechora qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar atrofida parvona bo'ldi. Biz uxlar ekan biz, u yuvosh ona bo'lsa, derazadan hovliga qarab tong ottirib yuborar ekan. Bir yuvosh onaning farzandi bir qarasin onani bolishini dog' bo'lib ketgan bo'lar ekan. Nimaga desa, ko'z yoshidan kimga aytadi? Ichiga yutar ekan. Ichiga yutar ekan, o'ylar ekan farzandini qachon meni farzandimni ko'zi ochilar ekan. Qachon bir onalikni mehrini bilar kim bu farzand? Imorat qurdi. Ko'ngil uchun bitta imoxonani ona siz uchun deb qurmadi-ya. Imorat qurdi, imoratini bir xonalariga hojatxona dush qildi. Men bo'lsa hali ham ovrazdi. Bizda haqiqatda bir odat borki, ukaga uyni tashlab chiqib ketdik katta eshikda deydi. O'sha katta eshikda qurilgan uyni eng nimasi 50 yil bo'lgan yangisi. Hali ham ovraz. Ota ona eski uyda imoratda biz maqtanamiz. Katta eshikni kichik ukaga tashlab chiqib ketdik. Uyimizga bo'lsa jumillatib uylarni qurib, hojatxona dushlarni qurib, onamizga bitta xonani atadigimi? Ko'ngil uchun bo'lsa ham qurayotganimizda olib kelib, onajon, shu xonani siz uchun quryapman deb aytaldikmi? Xo'p, uy bitti, hamma yo'q bo'ldi. O quda kelayotganda bor onamni olib ketib aytilayotganda, onajon, hech bo'lmasa bir kecha shu siz uchun qurgan uyda yotib tabarruk qilib bering deyaldikmi? Lekin u ona kutar ekan shu gapni. Qarang, shuni kutar ekan. Imorat qurdi-yu, attang aytmadi-ya. Bitta xona ajratalmadi-ya. Deb bechora aytar ekan ichida. Qani aytsaydi? Bizi ko'zimizga qarab nima yeb, nima ichishimizni xohlagan bo'lsa, nahot biz onamizni yuziga qarab nima yeyish, nima ichishini bilmasak. Siz u bizdek farzandni onasi, otasi pensiya kutib tursa. Siz bilan men 3-4 yoshimizda non haqida, ovqat haqida
joy haqida o'ylaganmiz mi? Yo'q. Kirsa non idishda non bor, qozonda ovqat bor. Bormi, yo'qmi, marojna kelib qolsa yugurib marojna olib bering deb kirsak, bechora olib bergan edi. Endi qariganda-chi? Bechora o'lim tigini o'zi qilsa. Aytalmaymizmi? Otajon yo onajon, shu pensiyangizni men beraman shu sizga. Bo'ldi, pensiya haqida o'ylamayin. Chunki men yoshligimda non haqida o'ylamagan edim-ku, deyalyapmizmi? Ölsa yig'lashimizni qarang endi. Belimizga chorsini baylab olib yig'lashimizni qarang. Yig'lamaymiz, yig'ling, qon yig'ling. Nimaga? Ota-onam meni voyaga yetkazaman deb Xudoning amrlarini qilolmasdan Xudo qaytargan ishlarni qilgan bo'lsalar do'zaxda qanday jazolanadilar deb yig'lin, qon yig'lab tashlandirdilar ustozimiz. Agar yig'la olmasangiz yig'lamay qo'yavering dedi. Ana qarangki, haligi yuvosh ona ich-ichiga yutar ekanda farzandiga indalmas ekan, lekin uni ichida orzulari bo'lar ekan, havaslari bo'lar ekan, birinchi qadam qo'ygandagi xursandchiliklarini eslar ekan, bolani bir gapirgandagi gaplarini eslar ekan, yoshligini eslar ekan, yosh katta bo'lganda bo'lsa bemehrligini eslab, hech bo'lmasa ko'ngil uchun bir marta bo'lsa ham umraga olib boraman, yo hajga olib boraman deyishini kutar ekanda, lekin farzanddan u gap chiqmasdan ona vafot etib ketar ekan, ichi ezilib o'lib ketar ekan. Uchinchi xil ona bo'lar ekan, bu yozuvchi ona bo'lar ekan. Homiladorligini, boshqorong'iligini, tug'anligini, bolalik qanaqa katta bo'lganligi, birinchi gap qaysiligi, onasiz turolmaganligi, hamma yo'g'ini yozib turib, lekin farzandidan shu qilgan hamma xizmatlarini evaziga farzandidan ko'rmaganligini yozib, farzandiga aytar ekanki, men vafot etgandan keyin sandiqni tagida bir narsa bor, ochib olasizdir. Marosimlar tugab, bir narsa qolgandir deb ochsa, daftar bo'lar ekan. U daftarga bo'lsa onani ko'z yoshlari tushgan xat bitiklarni ko'rib, o'qib, qani endi agar vijdoni bo'lsa boshini devorga urib yorib yuboraman deb yig'lar ekan. Lekin u ham oz, u ham kechdi. Endi qarangki, biz ahli ilim bir qadirdon qorakamiz bor edilar. Shu onalari vafot etdi-yu, ustozlarimiz bilan bordik. Borsak, so'rida o'tiribdilar. 3 kun bo'lgan, 3-chi kun yig'lab o'tiribdilar-da. Oldilariga o'tirib, Qur'onni o'qib, duo qilib, endi musibat og'ir, shunday olim, shunday bir qoriga ona bo'lgan zotni dunyodan o'tishliklari hammamiz uchun endi musibat, ustozlarimiz gapirib maqlodilar. Ustozimiz aytdilarki, men onamni vafot etlarkanlarga bas. Chunki mendek farzandi va opalar, singillar Qur'on xatm qilgan, eng kamida arab tafsir qilishlikka yetib borgan opam, singillarim bor. Biznikida biror bir harf tanimaydigan, biror bir namozni qazo qilgan farzand yo'q. Men bunga xursandman. Lekin meni ichim og'ritib, meni yig'latayotgan narsa o'tirar ekansan u. 3 kunlab meni so'rida. Onam bilan o'tirgan vaqting yo'q edi. Hozir Qur'on o'qiyapman u. Onam meni ovozimdan Qur'on eshitishni xohlagandirlar tiriliklarida. Meni og'zimdan 2 og'iz bo'lsa ham masala eshitishni xohlagandirlar. Shu narsa meni qiynayapti deb yig'ladilar. Dar haqiqat biz kim bo'lishimizdan qat'i nazar onamiz bizi diydorimizga to'ydimi? Haftada bir marta 4 ta nonni ko'tarib olib, ha desa, choli kampirdan xabar olaylik deb borgan kunlarimizchi. Qiyomat kuniga borganda nima deb javob berar ekimiz? Alloh taolo hammamizdan rozi bo'lsin. Ayol kim desa, ayol bu qizimiz, ayol kim opa singlimiz, ayol kim bu xotinimiz, ayol kim bu onamiz ekan, hammalari biz uchun nima desa
do'zaxdan parda ekanlar. Chunki payg'ambarimizning gaplari borki, onalarga qilingan xizmatda orqasida jannat deyilgan. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Hammalarimizni qiyomat kunida o'zini roziligini topgan bandalardan bo'lishlikni Alloh nasib aylasin. Oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alhamdulillahi robbil alamin.